Besh, 70. Kalkulyatorda hisoblasam, rosa kam chiqyapti. O'zinglarga aytib qo'ya qoling. Ideya Home'da komplekt 45 ming so'm. Yana komplekt 60 ming so'm. To'xtanglar. Bir kishilik постель lar 89 ming so'm, sifati zo'r. Buni ikki kishilisi 125 ming so'm. O, assalomu alaykum, брат im. Оптом ga ham bor, donaga ham bor. To'xtab turinglar. Super satinlar nima deyapti? 400 ming, 350 ming sotilgan ushbu super satinlar 250 ming so'm. Yana bitta narsasi bor. Ikki kishilik одеял, mana shu to'plam kelin salomga ham, qudalarga, Nima sarpaga ham, qilyapti bu? hammasiga zo'r ketadi. 75 ming so'm. Sifati haqiqatdan zo'r. Endi siz Ideya Home'dan bemalol xaridlarni оптом narxda ham, donaga ham amalga oshirishingiz mumkin. Доставка xizmatlari bor va buni siz Mumkin platformasidan qo'lga kiritishingiz mumkin. Voy, o'rtoqlar, to'g'risi, mana shu попончик lar nima ekan? Bolalarim uchun maxsus sochiqmi deb o'ylagandim. Ustimga shundoqqina kiyib oldim. Bu ikki kishilik momiq одеял. Bular narxi qancha? 85 ming so'm. Voy, zo'rmi? Sarpolarga ham, kelinlarga ham, hammasiga olsanglar bo'ladi. Bersanglarchi, uyaltirmaydi. Sifatiga keladigan bo'lsak, mana shundoq sifatda. Yumshoqqina, yoqimli. Qalin, issiq, o'sha sizlar bilgan mashhur shuba ikki kishilik одеял lar bu yoqda 145 ming so'm. Qarang, оптом ga ham, donaga ham оптом narxda sizlarga beriladi. Ideya Home do'konida siz istagan, siz qidirgan ko'rpalar, yostiqlar, постель lar, sochiqlar, hamma hammasi Ideya Home'da. Tuk tuk. Mega оптом chilar uchun aynan Ideya Home'ni alohida склад ida alohida sizlar uchun chiroyli chegirmalar bor. Mumkin platformasida.